hammaga assalomu alaykum azizlar sizlar bilan har doimgidek doktor sabira charchamasdan sog'lig'ingizga e'tiborli bo'lib yuribsizmi azizlar muzofirdagi aka ukalarimiz do'stlarimiz sizlar yaxshimisizlar o'zingizni sog'ligingizga e'tiborli bo'lib yuring bugun juda ham qiziqarli mavzu haqida gaplashib o'tamiz azizlar bu homiladorlik payti jins aloqqa bilan shug'ullansa bo'ladimi degan mavzu azizlar shu haqida juda ham ko'p savollar kelib tushadi ya'ni homiladorlik payti jins aloqa bilan shug'ullansak bolaga ta'siri yo'qmi ya'ni rivojlanishiga ta'sir qilmaydimi uni tushishiga olib kelmaydimi bola tushishiga olib kelmaydimi uni asoratlari bilan tug'ilmaydimi degan savollar ko'p kelib tushadi shularni hammasini jamlab turib sizlarga bugun videorolik qilmoqchimiz azizlar qani bo'lmasa videorolikni boshladik azizlar azizlar mavzuni boshlamasdan oldin yarim daqiqa vaqtingizni olaman azizlar sizlarni ikkinchi kanalimga obuna bo'lishni tavsiya qilib qolaman u yerda qisqacha lo'nda va juda ham qiziqarli tibbiyot tomonlama bilimlarni foydali layhaklarni berib boramiz albatta u yerga o'tib bizga obuna bo'lasiz degan umiddaman mana o'sha kanalimiz albatta buni ссылкаsini komentariyada va писания qoldiramiz albatta obuna bo'lib bizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman azizlar qonunda bo'lmasa mavzuga o'tadigan bo'lsak azizlar hozir sizlarga jinsiy aloqa ya'ni homiladorlik payti jinsiy aloqa qilish va qilmaslik vaqtlarini va e, sabablarini aytib o'tamiz qonunda bo'lmasa birinchi absolyut mutloq jinsiy aloqa qilish mumkin emas bu birinchisi homiladorlik payti кровотечение ya'ni qon kelishi har qanday qon kelish payti homiladorlik payti jinsiy aloqa qilish absolyut mumkin emas ikkinchisi platsenты bu degani platsentaning ya'ni, yani bo'lajak bolani bachadonning pastki qismida joylashishidir bunda bolaning platsentaning tushishi xavfi ortadi shuning uchun bunda ham homiladorlik payti jinsiy aloqa qilish absolyut mumkin emas uchinchisi ismika servikali недостаточность bunda ko'pincha bu 14 hafta va undan yuqori haftalarda kuzatiladi ya'ni bachadon bo'ynining yopiq turmay uni ochilib turishiga olib kelishi aytiladi ya'ni bachadon bo'yni ochiq bo'ladigan bo'lsa bu paytda siz jin kirishingiz kategorik категоричеsски mumkin emas shuni esdan chiqarmangazizlar bular hammasi mutloq homadonlik paytida jinsiy aloqa qilish mumkin emas holatlar edi endi nisbiy mumkin bo'lmagan holatlar bor bular birinchisi yallig'lanish kasalliklar ya'ni jinsiy a'zo organlarining yallig'lanish kasalliklari bu paytda butun jinsiy a'zo organlarining shillik qavatlari juda ham sezuvchan va slabiy bo'lib qoladi shuning uchun agarda siz shu paytda jinsiy aloqa qilsangiz u yerga oddiygina mikrob ham tushib infeksion kasallikka olib kelishi mumkin shuning uchun albatta yariqlanish kasalligi o'tib ketguncha yariqlanish kasalligini davolagandan keyin bemalol jins aloqa bilan shug'ullansangiz bo'ladi keyingisi nisbiy qarshi ko'rsatma bu jinsiy aloqa payti og'riq avvali kuzatilmagan og'riq agarda og'riq kuzatilayotgan bo'lsa bu, buni sababini aniqlab uni davolagandan keyin albatta jinsi aloqa bilan shug'ullansangiz bo'ladi azizlar bular hammasi jinsiy aloqa payti absolyut va относительный ya'ni mutloq va nisbiy qarshi ko'rsatmalar edi bundan tashqari homiladorlik payti ayollarda xohishning tushib ketishi bunga sabab birinchisi bu taksikoz va o'zini yomon his qilish albatta bular o'tib ketgandan keyin ham siz jinsiy aloqa bilan shug'ullansangiz bo'ladi endi hozir aytib o'tganimdek homiladorlik payti ko'p ayollarda ko'pchilik ayollarda hammasida demaymiz jinsiy aloqaga xohish tushib ketishi mumkin buni aytib o'tamiz birinchisi bu birinchi termestr ha endi aytib o'tadigan bo'lsak homiladorlik uchta termestrda ya'ni uchta uch üç oylikdan tashkil topgan birinchi uch oylikda gormonal o'zgarishlar natijasida homilador ayol jinsiy aloqani xohlamasligi mumkin shuning uchun ham bu paytda ko'p ayollar jins aloqani xohlashmaydi ikkinchi uch oylik ya'ni ikkinchi yani trimestr bu paytda ko'pchilik homilador ayollar jinsi aloqa qilishni xohlashadi sababi progesteron garmonning ko'p miqdorda ishlab chiqaishi hisoblanadi endi uchinchi trimestr ya'ni uchinchi uch üç oylik uchinchi uch üç oylikda homilador ayolning qorni kattalashadi va bu payta jinsi aloqa qilish homilador ayolga diskomfort olib kelishi mumkin va shu bilan ham jinsiy aloqani xohlamasliklari mumkin azizlar bular hammasi hozirgi aytib o'tgan uchta termestrdagi holatlar har kimda har xil bo'lishi mumkin hammamiz bir xil emasmiz shuning uchun har kimda индивидуальный bo'ladi azizlar endi homiladorlik payti jinsiy aloqaning homilador ayolga va bolaga foydalarini gaplashib o'tamiz birinchi foydasi bu kichik tos a'zolarida qon aylanishini yaxshilaydi bu degani qon aylanish yaxshi bo'lsa homilador ayolga ham yaxshi va bo'lajak bolaga ham yaxshi ya'ni bu bolaga qon e, yaxshi aylanadigan bo'lsa u yerga питательный веществоlar kislorodlar va endi oddiy til bilan ko'sha tili bilan aytadigan bo'lsak грубый til bilan u yerdagi отходlarni tez olib chiqib ketishda ham katta rol o'ynadi qon yaxshi aylanib tursa bu ham bitta foydasi hisoblanadi keyingi foydasi onaga yaxshi kayfiyat beradi albatta ona yaxshi kayfiyatda yursa bolaga ham ta'siri juda ham zo'r bo'ladi bu degani ikkalasiga ham положительный ta'sir qiladi ha azizlar bu foydalari juda ham ona va bolaga yaxshi ta'sir qilib bolani rivojlanishiga va uni e, yaxshi o'sib e, yaxshi kattalashib normada tug'ilishiga yordam beradi keyingi foydasi bu ona psixologik tarafdan kuchli bo'ladi bu ham homilador ayolga juda ham foydali hisoblanadi azizlar bundan kelib chiqadiki homiladorlik payti jinsiy aloqa bilan shug'ullansa bo'ladi albatta hozir aytib o'tgan qarshi ko'rsatmalardan tashqari holatlarda qarshi ko'rsatmalar bo'lsa albatta siz jinsiy aloqa bilan shug'ullanmay turishingiz kerak bo'ladi endi homiladorlik payti jinsiy aloqani ham avvalgidek emas грубый emas qattiq harakatlar bilan emas asta sekinlik нежный qilish kerak bo'ladi bu bo'lajak farzandga ham bo'lajak onaga ham foydali hisoblanadi siz unga zarar yetkazib qo'ymaslingiz uchun грубый katta harakatlarni qilmasligingiz kerak bo'ladi azizlar xulosa o'zingizdan men o'z maslahatimni berib o'tdim o'zingizga ehtiyot qiling sog' salomat bo'ling kanalimizga obuna bo'lish kommentariyani to'ldirib tashlash esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling